स्वीट खूब लेकिन करा खाई को ऑप्शन दिंग में ना कौन सा रोज जगार मियो बिया का ये इधर भालू दिंग ना करा दिंग मैंने करा शॉप योग्य तो मैं योग्य आते लेने में तो किलिंग हमारा शून्य तो मौक्चिन कचौंगे चुप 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 Sen qishloqingda uylaring bor-ku, shuni sotib olaylik, tamam, ish hal. Uylaringga til tekizma. Mayli, faqat bir shartim bor. Chatinaman, biz uyda yashaymiz, tushundingmi? Hay, mayli, yo, narxlarni so'raylik. Yo. Assalomu alaykum, anne. Menga uylaring haqida ma'lumot beraver. Qabulada. Aka, orzular deb nomlanadigan turar joy majmuamizda xususiy maktab, bog'cha, apteka, supermarket, klinikalardan tashqari masjidgacha qurib beramiz. Menga qara, anne. Unday bespantovli gaplaring bilan bizni chalg'itma. Dangalni ayt. Nechta qo'y sotsam, boshlang'ich to'lovga yetadi. Yet not to make up lunch, you might quill lunch another. Ha! I should elect the yet Mr. Coin success, yet Arkan. Carrot, yet Mr. Somilon Bula. Niatara, Catalan Tra, Chuning. Oh, Peter Finn, this bit with document and offer me in a car, Wopalia, Chuning. The wide street. Minia Chocolo Rochever, we all left them. Aka uyim bor edi san, kvartirangizning shartnomalari mana. Ey, annay! Mana kvartiraning dokumentlari. Men boshlang'ich to'lovni to'ladim. O'zing qolganini bo'lib-bo'lib 36 oy davomida to'laysan. Xonsaroy, orzular apartamentidan uyimi borak, annay. Qora berdim.